Teshaboy! O, Teshaboy! Ya. Ya, ha. Nima bo'ldi? Shu yerdaman, Shuhrat aka, shu yerdaman. Ha, nima bo'ldi bu? Isib ketdingmi? Unaqa emas aka. Ha? Bizni qishloqi deb hadib yerga uraveradimi? Ye. Kim seni yerga urdi, uka? Kim bo'lardi? Qizingizda. Men mana u yerda turuvdim, sigaret chekib, xayol surib. Ha. Bir payt qizingiz kelib qoldi. Teshaboy aka, men sizsiz yasholmayman, sizni sevib qoldim deb bo'ynimga osilib olsa bo'ladimi? Ye. O'zimni qayoqqa qo'yishni ham bilolmay qoldim. Agar rozi bo'lmasangiz, o'zimni o'zim bir narsa qilib qo'yaman dedi-da, 1 2 3 alvido dedi-yu, shalop etib suvga tashlavorsa bo'ladimi? Yo'q, ey. Ada, eshitmang uni. Doma ketgan gapiga ishonmang, hammasi yolg'on. G'irt yolg'on. Ishonmang gaplariga. Jini bo'lmasa shunaqa deydimi? O'sha ovozingni. Durroq. Men ham yosh bola emasman. Oldin bu narsalarni maslahatlashish kerak kattalar bilan. Meni ham enam bor. Bo'pchim, bir haftalardan keyin sovchi boramiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Ya, Ishonmang sen unga. bola shunda Dada, yomon ishonmang unga, gapirayotgani bu yo'q. jini bo'lgan. Shahnozaxon, jonim, yig'lama. Bir haftadan keyin qaytib kelaman. Dada, yo'qoting. Sen bola chiqimda o'zingni quritib olgin. Ye. Ishtoning ketadi. Voy voy. Oy.